Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Soxta do'stlar qoldiradi dog'da kishin, quchog'iga kirib olib suqar nishin, minnati yo'q, ta'nasi yo'q qilgan ishin, yaxshi do'sting tutgin mahkam etagidan. Ishonmagin soxta do'stning so'zlariga, ko'rinadi boylik faqat ko'zlariga, qo'ymas bino sodiq do'stlar o'zlariga, yaxshi do'sting tutgin mahkam etagidan. Do'stingman deb dushman ishin qilguvchi bor, firib berib bor budingni shilguvchi bor, halol topgan luqmalaring yulguvchi bor, yaxshi do'sting tutgin mahkam etagidan. Yomon hargiz o'zgarmaydi, og'ritar dil, yomonligin qo'ymagay ming yaxshilik qil, Nur Muhammad bo'lma g'ofil, qadrini bil, yaxshi do'sting tutgin mahkam etagidan. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.